Menda shunaqa yaqin insonlarim bo'lgan. Agar ertaga o'ladigan bo'lsam, agar meni janozamga kelsa o'rnimdan turib haydab yuborishga qurbim yetadigan darajada ko'nglim qo'ygan insonlar bor. Tushunyapsizmi? Hozir pulimiz yo'q. Ishimiz og'ir. Ishdan kelamiz charchab, to'g'rimi? To'g'ri. 3-4 so'm pul topaylik deb. Ota-onamizga bizga ishonch katta. Lekin hozir metroda yuribmiz degani bu kelajakda ham metroda yuramiz degani emas. Alloh bizga shu darajada taqdirimizga, peshonamizga boylik yozgan, u yetti uxlab tushimizga ham kirmagan. Ishoning, hali shunaqa kun keladi, o'sha pulni deb bizdan voz kechgan insonlarning yuziga pul bilan uramiz. Pulingiz bo'lsa, yoningizda hamma kelaveradi, oshna. Ishoning, sizda pulingiz bor, yoningizda hamma bor. Pulingiz yo'q, yoningizda ota-onangiz bor, bo'ldi. Erkak kishini